Barcha muxlislarga bayramona kayfiyat tilagan holda 1-yanvar 2026-yil kech 20:00 da yana siz bilan Yangi yil shou konsert dasturiga ko'rishamiz. Unda siz Moskva estrada yulduzlari Madinaxonim Orifjonovna, Nozlarimga siz qilmang e'tibor, sizga yurakdan aytar gapim bor. Bedor kunlarim, har bir kunlarim, sizni eslayman a, bo'lib beqaror. Va Sherxan Xo'jamurodovning qo'shiqlaridan bahramand bo'lasiz. Qurboningman, nozlanib qo'yishlaring chiroyli. Sevmayman deb ichingdan sevishlaring chiroyli. Dilbar, ey dilbar, ko'zi qaro dilbar. Bos, bos, qamchi bos, ot choptir yigitga mos. Bos, bos, qamchi bos, ot choptir yigitga mos. Ey yigit, boshing ko'tar, yashagin chigitga xos. Chavag'on, boshing ko'tar, yashagin chigitga xos. Bizning manzil: metro Biberova, улица Leskova 19A, kafe Samarqand. Ma'lumot uchun telefon 968 886 64 64. Oldindan stol buyurtma qilmoqchimisiz? 931 331 61 61, 926 397 89 84 raqamlariga murojaat qiling. Chiptalar chegaralangan.